Yana bir bor barchangizga assalomu alaykum deb, men bugungi video dasturimiz boshlaymiz. Bugun sizlarga Namangan viloyat Mingbuloq tumanining Jamashuv Ozodlik ko'chasida joylashgan Mir Santexnika degan joyga keldik mana. Xo'p, bu yerda hozir Mir Santexnika elektrotovari, o'sha yerda nomerlari ham turibdi, shu nomerlari o'zlarini. Xo'p, sizlarga hozir bu yerda tanishtirib o'tadigan narsamiz santexnika bo'yicha asosiy kerak bo'ladigan hozir turbolarni, metrlari, motorlar, aristonlar va boshqa kerakli mana radiatorlar, ushlarni narxlari bilan tanishtirib chiqamiz. Demak, biz videoligimizni boshladik. Sizlar hozir ko'rishda davom etinglar. Qisman bo'lsa ham boshqa joy bilan solishtirib ko'rasizlar. Agar kerak bo'lsa, mana shu nomerga qo'ng'iroq qilib, ko'proq olsangiz anchagina yaxshi. Xo'p, bu yerda mana har xil narsalar bor. Turbalar bor. Kerakligicha, xo'p, ma'lumot berishga harakat qilamiz. Demak, videorolikni boshladik. Qani oxirigacha ko'ring, like bosib o'tmang kanalimizga mehmonlar. Albatta, podpisatsiya kanalkasini bosib qo'ying. Bundan buyog'iga mana qish oyi, qish oyida albatta pollarga mana endi izolyatsiya tortmasangiz bo'lmaydi, sababi bu asosan hozir to'pli polda ishlayapti. Mana ko'rib turganingizda uylardan polda teshiklarini yopishga va tagi misol uchun beton yoki boshqa so'rilarda o'tirishga juda ham qulay. Oyoq tagidan issiq chiqadi. To'g'risini aytaman, buni ustida tursangiz issiq. Xo'p, bular qanchadan narxi? Aha. 2,5 mingdan 4,5 ming so'mgacha. To'g'risini aytaman, men o'zim ham 4,5 mingdan shahardan olib kelibman. Bular o'zlarida bor ekan mana. Xo'p, shaharda Lola bozoridan 4,5 mingdan olib kelibman, sizlarda ham bor ekan. Xo'p, bu yog'ida endi ustalarga kerak bo'ladigan asosiy cho'pli pol qilmoqchi bo'lganlar, suvli variantidan bu. Shlankasi, to'g'rimi? Metri qancha bo'lar ekan? 2700 so'm. 3600 so'mligi ham bor. Aha, ikki xili bor bu yerda. Mana ko'rib turganingizda alyuminiyasi bor, i marosi bor. Men uyga marosdan qildirganman. Bo'laveradi, unisi ham yaxshi effekt beradi. Va izolyatsiyamida? Izolyatsiya. Asosiy turbalarni hozirgi ko'chadagi turbalarni mashin bilan izolyatsiya qilsangiz, muzlamaydi, yaxshi bo'ladi. Metri qancha bo'ladi? 2 metrligi 6,5 ming so'm. Demak, hozir bir donasi 6,5 ming so'mga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Aha. Xo'p, endi asosiy uyni isitish uchun kerak bo'ladigan, xo'p, nima deylardi buni? Radiator. Radiator. Bu Xitoydiki. Xitoydiki bilan Akfanikini farqi. Xo'p, buni narxi 45 ming, Akfaniki 56 ming. 11 ming o'rtada razinsasi bor. Men o'zim dom oldim, domni jihozladim. Shunda bundan emas, nargisidan qo'ydim, o'sha Akfanikida. To'g'risini aytaman, 24 dona qo'yildi, 3ta sektorga bo'lindi, 3taga bo'lindi xolos-da. Bittasida 10 ta, birinchi sektorda, ikkinchisida 8 ta, ikkinchisida 6 ta, shunaqa. Shunday bo'ldi, o'sha joyda mana hozir seli dom issiq turibdi. Yosh bola uchun juda ham zo'r effekt berdi. Xo'p, bu tomonda umvalliklar, umvallik deylarmi bu? Rakovina. Moyka. Moyka. Bular hozir komplekt qancha? 370 mingdan boshlab ketaveradi. Ketaveradi, yo'g'iga qarab. Mana bu yoqda tayyorlari ham bor. Endi hozir sekin sizlar bilan tanishtirib, sizlarga bu yerda tanishtirib. Xo'p, ichkariga kirib boramiz, ichkarida ham ko'rib borasizlar. Xo'p, shlankalar, gaz shlankalari bor, xo'p, suvniki bor. Mana gazniki? Mana ham gazniki. Mana bu ham gazniki. Bu ham gazniki. Aha, bu qancha, bu qancha? 1 metrligi 12 ming. 1 metrligi 12 ming so'm. Bunisichi sarig'i. Uni 80 santimetrligi 30 ming so'm, 20 ming so'm. 20 ming so'm. 80 santimetrligi 30 ming so'm, ma'nosi 20 ming so'm. Demak, hop, shlankani aytdik, endi buni ham narxini aytib qo'yaylik. Bitta shlanglar. Aha. 7 mingdan 8 mingdan. Xo'p. Endi asosiy odamlar uchun qiziq bo'ladigan narsa. Endi buning ichida biror narsa qolib ketgan bo'lsa, xafa bo'lmasizlar, uzr. Ana shu nomer bor. Agar naqd surishtirib olmoqchi bo'lsangiz, ana shu nomerga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Xo'p, bu yerda asosan sizlarda Royal hozir, a? Royal. Royal. Domga men oldim 50likdan, to'g'rimi? Hozir 50ligi qancha yo 80ligi qancha? I kichkinasi bo'ladi. 35mi, 30mi? 30 bo'ladi. 30ligi. Unisi qancha? Buni 3 xil varianti bo'ladi. 3 xil varianti bo'ladi. Bir quloq, 2 quloqli deydi, kesifravoy deylar. Sifravoy. Menikiga bir quloqli qo'yildi, a?
Bir quloqlik bilan ikki quloqlikning farqini hozir ichkarida tushuntirib beraman. Hozir bu yerda narxlarini bilib oling birinchi o'rinda. Narxlar ichkarida. Ketdik, ichkarida aytamiz bo'lmasa. Xo'p, hozir mana ular to'pli polga to'kli, shu to'pli pol ishlatadi. Bu haliga quruq pollar ustidan qo'ysangiz bo'ladi. Nargini esa yeri beton yoki pol qilinmagan variantiga ishlatiladi. Lekin bir narsani aytib qo'yay. Narginda odam sal kamroq kasal bo'ladi. Bunda ko'proq odam kasal bo'ladi. Shunisida farqi bor. Buni sal kamroq o'tirish kerak. Shunisiga e'tibor berasizlar. Endi sizlarga mana haqiqiy qish oyida kerak bo'ladigan kachol. Men shuni mini variantidan o'rnatkizdirdim. Xo'p, uni ham xudo xolasi bitta videorolik qilib, nima qilindi, qancha rasxod ketdi, videorolik qilib chiqaraman. Sizlarga hozir qisman men o'rnatgan narsalarni aytib o'tib ketyapman. Mana bu narsani bir tushuntirib bering. Bu mana shu gazovay variant. Suv isitgichdi, gazovay varianti. Gazi bor joylar qo'ysa bo'ladi. Aha, gazga. Uni ochish bilan ichida pilig yonib turadi. Pilig yonib turadi. Bitta garovka yonadi. Qancha suv kerak bo'lsa litri yo'g'unda ishlatiladi. Litri yo'q. Qancha suv kerak bo'lsa, demak bu ko'cha hammomlariga ishlatsa zo'r bo'lar ekan-da, gaz yaxshi joylarda ko'cha hammomlariga ishlatsangiz bo'lar ekan. Piligi o'zi yonib turadi avtomatikki, gazga ulangan holatda pilik nom yonib turadi. Suvni siz ochasiz, katta ochasiz, kichkina ochasiz farqi yo'q. Ana shuni ichida aylanib-aylanib gaz keraklicha yoqib, suvni issiq qilib chiqarib beradi. Xo'p, bu qancha endi? 1 million 700 000 so'm kami bor. Bunda misol uchun 100 litr yoki 50 litr degan narsa yo'q. Xo'p, mana bu kotelimiz yasama. Qancha bu? Bu sal arzonroq variant. Nech metr obyomga mo'ljallangan bu? Bu endi bitta xonadan yetaveradi, 4 xona, 5 xonaga. 4 xona, 5 xonaga xotirjam yetaveradi. Yetkizib beradi, shu gumbullatadi. O'tin, gaz hamma variantiga mana moslatilgan bu. Xo'p, temir yuqa varianti dedingiz-a? Qancha? 1 million 400 ming. 1 million 400 ming so'm. Xo'p, endi sekin shimga. Bu qanaqa rasos bu? Abiyom kattaroq abiyom joylariga. Kattaroq abiyom joylariga. O'sha mana bachugini yarimida suv turadi. Aha. Ozgina ochsangiz g'ing deb ovoz chiqaravermaydi. Ha, mana shimgaga o'xshab, hali nomiga havo kirib qolsa ham hali ur ishlayvermas ekan-da, sizlarchi-da. Ma'lum bir muddat ichida suv turadi. Aha. O'zi bosim ancha pasayguncha. Bosim qanchadir miqdorda rosa pasayib ketgandan keyin ishlaydi. Ungacha qo'shganda ancha qo'shib to'ldirib oladi. Ha, demak, hali krandimni ochib turib, qo'lni yuvib turib, yopsangiz ishlamas ekan. Demak, mana ekonomichni varianti. Xo'p, bu qancha bu? Bu 1 million 150 ming. 1 million bu qayerda ke? Grand Far firmasi. Grand Far. Mana ko'rib turganingizda, xo'p, qulayliklar haqida gapirib o'tdik. Bu yerdagi, xo'p, buni holati. Hozirgi mana shimgalarda katta variant ekan. Chiroyli aytganda, o'sha ularga ishlaydigan. Hozirgi biz ko'rsatgan narsa o'sha hozirgi? Boshqacha bu. Boshqacha bu. Xo'p. Bir narsani aytib o'tamiz endi sizlarga. Mana o'zimizda Akfa romlari ishlab chiqarilyapti. Akfa plitalari, har xil mana Akfa Plus, boshqalar, mana shular hammasi Royallar o'sha bir joyga tegishli. Xo'p, bularni gapirib o'tadigan bo'lsak, to'lig'icha tushuntirib o'taman. Hozirgi ko'rsatganimda mana joylashishi. Mana shunday joylashish, qayergadir joylashingiz mumkin, xohlasangiz misol uchun. Chekka burchak xohlagan oshxonangizgami? Xo'p, bu yerda ishlash varianti mana ko'rganingizdek, bu gazli, ha, yo'q. Gazli variant bu ham. Hozir ko'chada ko'rsatganimizdaqa. Xo'p, bu yerda mana dushovoyda ishlatishingiz mumkin. Umuman qo'lni yuvishga ishlatishingiz mumkin. I moykaga ham chiqarib qo'yishingiz mumkin. Uni qanday montaj qilinishiga bog'liq, u ustasiga bog'liq. Va uni ichida yana bir narsa, buni mana o'sha hozirgi radiatorlarni ichida aylanib isitish tizimini ham hammasini birgalikda o'zi olib boradi. Demak, bu yerda mana ko'rib turganingizda haqiqiy o'zimizda ommaviy O'zbekistonda isitish tizimini hozir yo'lga qo'yilgan. Buni hozir to'pli pol variantiga ham ulash mumkin, boshqa har xil yo'nalishlarda ishlatish imkoniyatlari bor. Asosiy, agar to'pli pol shart emas, mana bo'ladigan bo'lsa, to'pli pol shart bo'lmaydi.
İki kontrollü ya bu. Hop, şimdi nöbetteki aristonlarda bir çüntür butamız. Hazır bunu meyle eli yıkıldık. Hop, ariston. Ariston'a keladigan bo'lsak, mana 3 xil variantda deb aytdik. Bittasi mana sensorli, ha? Sensor. Bu sifrovoy deyiladimi? Nima sensorli deyiladi? Sifrovoy. Ha, real lokalni mana sifrovoy. 50 taligi bor, 80 taligi bor, 30 litrlisi bor. Farqlarini aytib beradigan bo'lsam, xo'p, nariga aristonlardan yo'qmi? Bittalik ochilmagani bor. Xo'p, demak, qisqacha qilib tushuntiraman, ko'pchilik aristonni ko'rib yurgan. Bu mana sifrovoy. Bu yerda gradslarni ko'rsatib, boshqa qiladi. Endi ikkinchisi ikki quloqli, bir quloqli deyapmiz-ku. Mana bu quloqchasini aytiladi. Bittasida gradusni bo'ladigan bo'lsa, bittasida, xo'p, o'shani skorost qandaydiraligi, necha anaqagacha hisob o'chirib yoqishlar bor-ku. Shunisida bo'ladi. A bir quloqlida esa ham o'chirib yoqiladi, ham gradusni hisoblanadigan joyi bo'ladi. Endi farqlari bir quloqli bilan ikki quloqlini farqi. İçide platası bo'ladi. İçide platası bo'ladi. Xo'p, narxi bir quloqli bilan ikki quloqlining o'rtasida 5 dollar farqi bor. 5 dollar bu degani endi bizning pulda 50 ming so'm. Ozgina kam 50 ming so'm farq qiladi. A, sifrovoydachi qancha farq qiladi aka? Ha, demak, bir quloqli bilan ikki quloqning o'rtasi 5 dollar bo'lsa, ikki quloqlining bilan o'rtasida yana 5 dollar farq qiladi bu. Bu uje yana ham mukammallashgan sababi suvni gradusini ko'rsatib turadi ichkaridagi va bunda ham o'sha plata joylashgan. U plata nima uchun kerak bo'ladi? Men narigi misol uchun 100 ming arzoni bir quloqlisidan oldim. Sababi to'kuncha o'ynamaydi. Agar to'k o'ynaydigan joylar bo'lsa, ikki quloqli yoki mana shu sifrovoydan organizatsiya sababi ichida platasi bo'ladi, aliga to'k bunday har xil kelganda kuyib qolmasligi uchun yordam beradi. Xo'p, shu o'rinda yana bir narsa aytib o'tib ketaman. Mana mashinada emblemalarni qo'yishib, joylay qilishar ekan. Xo'p, farqini tushuntirib o'tib ketyapmiz. Uning ichida mana titanli ten. Xo'p, sababi qasmoq va qattiq suvga chidamli. Misol uchun kimdir deylik pishma kran, o'sha kachalkadan chiqarib turib, u suvlar qattiq suv hisoblanganligi uchun bunda mana shunda haligi har xil qasmoq bo'lib qolish, haligi 2 yildan keyin tentni tozalash kerak degan narsa bo'lmas ekan. Foydali jihati mana shu tomonda ekan. Shuning uchun jicha ozgina puldan qizg'anmasdan mashinadan olganingiz ham menimcha yaxshi. Kran suvlarida ham farqi bor. Xlor qo'shilganligi uchun tez haligi mag'or bosadi. Shuning uchun bayanaqangi qasmoq qattiq suvga chidamli bo'lganligi uchun titanli tent olganingiz yaxshi. Ichida isitish tenti o'sha titanli hisoblanar ekan. Hop, bu yerda hozir narxlarni aytib o'tadigan bo'lsak, mana 10 litrli. Ha? Bu 10 litr, bu haligi gazxonalarga idish yuvgani moyka qo'ysangiz bo'ladi. Ha, bunisi esa mana sifrovoy 879 ming so'm. Hop, mana endi navbatda sizlarga bir quloqliklarning narxini aytib o'tamiz. Hisoblashga udobni bo'lish uchun davlat kursi necha bo'lishdan qat'i nazar, mana dollarda aytib o'tamiz. Yaxshiroq hisob kitob bo'lish uchun 10 litrlisi 70 dollar, 15 litrlisi 80 dollar. Hop, uje hajm kattarishyapti. 30 litrlisi 74 dollar. A mana shu 50 litrli 82 dollar. 50 litrli 82 dollar va rangi seriyasi 87 dollar. O'rtada 5 dollar farq qilyapti. Xo'p, endi aytadigan bo'lsak, ikki quloqli, boya tushuntirib o'tganimda, ikki quloqlining 30 litrlisi 79 dollar. 50 litrlisi esa 87 dollar. Seri rangida hisoblanadigan bo'lsa, 50 litrdagi 92 dollar. 80 litrlisi ma'lummidi? 80 litrlisini aytib o'tadigan bo'lsam, hech qancha razinsa qilmas ekan, to'g'risini aytganda. Xo'p, bir quloqlilik 86 dollar. A ikki quloqlisi 91 dollar. Dollar kursi davlat kursida misol uchun 9450 mi, 9440 mi farqi yo'q. O'sha hisobda shunday hisoblab turib, hisoblanaveradi. Xo'p, ariston olgandan so'ng albatta motor olish shart sababi aristondan suv chiqarib berish kerak. Mana narxini ko'rib turganingizdek 535 ming so'm bu shimga? Shimga emas. Shimga emas bu? Shimgalar qancha bo'lyapti? 350.
bu kristal 535 000, şimge 650 000, bu 900'ü kaç ediyiz? 950 000 isim. Bana ki dedi yani bırakın şu 950 000 isim. İyi mobada çöplü polkuladırken bu ses. Bana şimdi motor çıkla işledi. Ama ben maşından koydurdum. Kaselardan adaşmasam. Kaselardan koyuştu. Hança bula? 220 000'den 280 300 300 geçer. 220 000'den 300 bin som geçer. Bana her kıllardan bor. Hop. Hürmetli bizi tomoşa qilayotganlar. Agar siz Namangan viloyat Mingbuloq tumanidan bo'lsangiz, sizlarga yana bir imkoniyat. Qolgan joylarga endicha qiyinda hozir. Mingbuloqliklarga asosan, qolgan joydagilar xafa bo'lmaysizlar. Sizlarda ham shunday imkoniyatlar bo'lsa kerak. Lekin bu narsani aytib o'tib ketishim joiz albatta. Xo'p, bu yerda mana burchakka o'rnaydigan mana uglni mana shunday dushovoy kabina. Mana shuni olib kelib ustanovka qilish, o'rnatib berish hammasi mavjud. Xo'p, eng arzoni 2 milliondan boshlanadi. Bu yog'iga nimalari qo'shilishiga qarab turib narxlari o'zgaraveradi. Bu yerda mana har xil variantlari bor. Xo'p, o'ynagi ko'rsatmaydigani bor, o'ynagi ichkaridan ko'rinib turadigani bor. Mana har xil variantidan bor. Sizlar uchun mana maxsus mingbuloqliklar uchun va jakuzilar bor bu yerda. Ha, jakuzilar arzon bo'lmaydi va ularda ham mana mingbuloqliklar uchun mana albatta olib kelib beryapmiz. Yetkizib olib kelib berib ustanovka qilib berishlar bor deyishdi. Va shu qatori bu yerda mana har xillaridan siz tanlashingiz mumkin bu yerda mana ko'rib turganingizda har xillaridan mana Namanganda o'zida ishlab chiqarilayotgan dushovoy hammasidan bor mana uglnisi bor va mana to'g'risidan yotib dam oladigan yostiqchalarigacha hamma yo'qdan bor ekan mana. Demak, narxlari to'g'risi oladigan real odamlar bo'lsa mana murojaat qilinglar, bemalol olishlaring mumkin. Mana aytsalang, zakaz tariqasida olib kelib berishadi. Shu o'rinda qolgan narsalar bor, mana bu yerda pashta hamma narsa bor. Hozir hammasiga vaqt bu yetmayapti. Bu yerda odamlar ko'payib ketyapti va sizlarga semisitlar narxini hozir tushuntirib boramiz. Xo'p, semisitlar tushuntirishdan oldin bir narsa aytib o'tib ketay. Shu joyda akamizlar hozir savdo bilan chavoralar, shuning uchun bu unitazga o'tirganim juda ham udobni ekan. Bir o'tirgan, birinchi o'tirganda uf demaysiz-da, 32 mingga olib mashina qo'yadigan bo'lsangiz, ana issiqni o'tirar ekansiz. Xo'p, unitazlarda suv bachoklari 150 ming so'm. Unitaz mana o'tiradigan holat, o'tirmasdan bu yoqdalik bo'ladigan holati 240 ming so'm. Va bu yerda mana har xillaridan bor. 135 ming so'm, ajelni mana shapkalari sotilar ekan, sinib qolgan bo'lsa yoki boshqa bo'lsa 25 ming so'm. Bu yerda mana har xil jihozlar bor, hozir tentlar bor, hammasini sizlarga tushuntirib boramiz. Oyna esa mana 115 ming so'm yo 11,5 ming so'm. To'g'risi o'zlari hozir savdodalar, shuning uchun sizlarga aniqini ayta olmayman. Mana qancha 11,5 ming so'mmi 115 ming? 115 ming so'm. Asli mana bunday bo'ladi. Terish kerak. Ha, terish kerak. Asli mana shunday hamma narsa o'rnatsangiz bo'ladigan narsalar qo'yib qo'yadigan. Keyin endi semisitlarga ozgina vaqtingizni ajratib yuboring. Xo'p. Eng ko'p sotilayotgan semisitl qaysi? Avada firmaniki hozir yaxshi sotilyapti. Yo'q-a? Mana shular. Mana shular. Shular. Buni narxi yozilmagan ekanda, shuning uchun hozir so'rayman. Mana shundan tipa. Ha, bu Xitoydaki. Bu Xitoydaki. Kengroq bo'lganligi uchun ham yaxshi ishlaydi. 200 ming so'm ekan. Ha, bularchi mana ular. Bular avdalar 195 ham bo'ladi. 195 ming so'm. Har xil 200 ming so'm. Xo'p, bu yerda mana 165 ming so'mligi ham bor ekan mana. Narxi ko'rinayotgan bo'lsa aga 165 ming so'm. Bu yerda 220 mingligi ham bor ekan mana. Mana bu turkumidan. Ozda ruchkasi kichikroq mana bu yerda. Ha, bunisi esa bor mana. Tayyor. Qolganlarniki har xil variantlari bor ekan bu yerda. Xo'p. Mana ularchi mana haligiga. Idishuvi, moykaniki. Moykaniki 80 mingdan boshlab 80 mingdan boshlab mana 140 ming so'mligi ham bor ekan. 90 mingliklari ham bor ekan. Har xillaridan bor. Bu yerda mana turkumiga qarab turib siz tanlab olish imkoniyatingiz bor. Demak, hop. Eng qimmat, eng zo'ri 450 mingmi? Mana buni.
joylashuvi ikkita tepadan ham cho'lka ham qo'lingizda boshqarish imkoniyatlari bor ekan. Hurmatli tomoshabinlar, bu yerda sizga elektrik bo'yicha xo'p, uchuvchi kerakmi? Va uchuvchilarda ham har xil bor ekan. 105 mingligi, 70 mingligi, har xillardan bor ekan. Va bu yerda mana santexnikaga kerak bo'ladigan burchaklar, yonboshlar, power rod, hamma yo'q bor. Mana bu yerda nima yoki nufta deysizmi, hamma yo'q bor. Kerakli anjomlar bor. Hozir bularning narxini aytib o'ta olmaymiz, sababi o'zlari hozir ko'chada savdo qilyaptilar. Bu yerda o'zlari bo'lganliklari uchun narxlarini to'liq tushuntira olmayman. Misolchi 5 qaysidir biri, 5 ming qaysidir biri, 6 ming qaysidir biri, 4 ming donasi, shunaqa. Xo'p, qolgan narsalarni misol uchun, bular unaqangi katta razinsa qilinmaydi. Qo'yilgan bo'lsa, misol uchun 200 so'm yoki 300 so'm qo'yib ustiga sotishadi. Bu qolgan joylarda ham misol uchun bir xil bo'lishi mumkin. Va shu qatori bu yerda mana, xo'p, razvedka, boshqa hamma yo'q bor. Nima ekan so'rasangiz bor, suv filtri deysizmi, boshqami, hamma yo'q bor. Va shuni o'rinni ichida aytib o'tib ketamiz. Xo'p, bu yerda mana narx yozilgan ekan, to'g'risini aytib qo'yay, mana 10 ming so'm, 10 ming so'm, 13 ming so'm, 12 ming so'm, mana har xillardan bor. Xo'p, endi kerakli narsa santexnikada ishlatiladigan, mabodo uyingizda ham aqa-baqa qilib santexnikadan xabaringiz bo'ladigan bo'lsa, buni oddiysi. Bu oddiysi 95 ming so'm. Bundagi nabori mana, xo'p, 20lik, 25lik va 32lik turbolarga moslashtirilgan mana 3ta haligisi bor ekan, shu nasadkasi deysizmi, o'sha narsasi. Endi mana EPA kompaniyasidan ishlab chiqarilgan professionalni, mana professionalni hisoblanar ekan bu. Bunda esa mana naborida ko'proq. Buni narxi 195 ming, buniki esa 95 ming. 100 ming so'm o'rtada farq qilyapti. Endi xo'p, 20lik, 25lik, 32lik, 40lik, 50lik, 63lik. Mana 6ta kishi bor ekan har xil turbolarga. Mana unda esa faqat 3ta. Demak, farqi mana shunda. I shu firmasida ham farqi bor, o'zi ham anchagina, misol uchun, og'irgina yaxshi, isitish tizimiga ham yaxshi ishlaydi, tez isirkan. Shunisida farqi bor ekan. I kerak bo'ladigan bo'lsa dazmol, ming bulog'liklar uchun mana kuniga 10 ming so'mdan olib ketib ishlatishingiz mumkin ekan. Arendaga ham bor. Va undan tashqari qolgan nimaki aksessuar kerak bo'ladigan bo'lsa, bularda hamma yo'q bor, kelib olib yoki telefon orqali ko'rishingiz mumkin. Mana shuni aytib qo'yaylik. Ko'plik bo'l uchun shuni deganda. Bu qancha? Nima edi nomi? Konnektor. Mash qancha edi? 4talisi. Abishni bitta xonaga 4tali qo'yiladi, to'g'rimi? Qancha mashin? Aha. 230 ming so'm. Shuni o'zi 230 ming so'm. Demak, buni mana to'pli pollarga, suvli to'pli pollarga ishlatish imkoniyati bor. Va shu o'rinda hozir tentni narxini aytaman. Xo'p, bu yerda mana tentlar har xillardan bor. Italiya asosan, eng zo'ri Italiya. Xo'p, 1lik, 1.5lik, 2lik, 2.5lik. Daj eng kattasi nechigacha? Hozir 3gacha, eng katta. Endi asosiy ishlaydigani 2, 1.5, 3. Narxlar qanchadan edi? 1.2 105 ming. 1.5 100 ming so'm. 2ligi 130 ming. 2ligi 130 ming. 2.5 135 ming. 3ligi 155 ming. 3ligi 155 ming. Mana farqlar. Italiyaniki Ariston ligisidan, firmasi deyiladimi, nima? Fabrikasi deyiladimi? Firmasidan mana. Xo'p, bu yerda ishlash jihatlari Made in Italia mana. Haqiqiy zo'r ishlaydigan, hali ertaga yorilib ketib massa berib to'kurmaydigan variantlaridan. O'zimiznikiga nisbatan anchagina zo'r ishlaydi bular. To'g'risini aytganda, farqi italyanikini olganingiz yaxshi. I termostatlari bor buni. O'zi o'chirib yoqadi. Bu yerda misol uchun mana uni tirs-tirs 60 ga yoki 50 ga o'shani o'zingiz moslab turib qo'yib qo'yishingiz mumkin. Uyingiz rosa sib ketib turgan bo'lsa 60 ga qo'yib qo'yasiz. Agar normal issiqroq bo'lsin desangiz 80 ga qo'yib qo'yasiz. O'sha 80 gradusga yetib borganda mana termostati o'zi tiqqa yetkizib, mana shu yerda aylanib turgan suvni o'chiradi va shu tariqa sizlar ishlash jarayoni shu tartibda bo'ladi. Bu bilmaganlar uchun, bilganlar uchun gap-so'z yo'q. Zo'r.
Demek, taşrif buyurun ya ki aile azalarınızı cüneyting bana kelip nahnavanı nemengende lola bilen farkı en çekine sezilerli. Şunun için benim olan taşrif buyurup alışız mümkün. Bir yerde köp narsa var, eğer isten çıkıp ya ki ait olmadan busak hapı bu misli, kengi sefer huda halası kemin terede kaldı sarayın. Nime nime gahmet birmegen busam, ularda ait bu çıkıp temen narsa.